Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmet özür görüşler. Haptilik mühim haberler programımızda görüşü onlarına kısığın karşılığımız. Ben Abdullah Yalqun. Kadirlik örümlerimiz bugün 2022 yıl 3. April yakışanba. Allah'ın rahmeti bilen bana bu mübarek Ramazan eğinimi başlı olduk bugün 2. gün durduk. Aldı bilen bütün dünyadaki halkımızdan bu mübarek e, roza Ramazan eğini istiklal ailesi bu süptümüz bilen chin qalbimizdan tabriklaymiz robbim borliq qilgan amallarimizni qubul qilg'ay deb tilaymiz Мәлім ma'lum bo'lganda kamao ma'lum bo'lgandek biz har haftada şu hafta ichida bo'lib o'tgan mayli dunyo xalqaro vaziyatiga aloqador bo'lsin yoki sharq turkiston kun tartibidagi masalalar bo'lsin eng muhim xabarlarni qisqa shaklda huzurn keli muhim xabarimizni boshlab

Қытайныңке бәтінімізді үшілеу атқан, яғни дүния бейхатерлікеге тәктит селі атқан қылмешілері, қанумсыз қылмешілері сәбәбілік Қытайға берілі атқан жаза зәнжірінің бірі дейшіке болуды. Ә, Бұл қабар ә, Америка Федерация Алағы Комитеті, ә, FCC, Русияның Каспер virus xoriyani bu tajriba xonasi bilan Xitoyning telegraf shirkati va ko'chma xabardoshlik shirkatini Amerikaning davlat bexavtarligiga bixətər, tahdid bo'lgan aloqa uskunlari va mulozimati qatoriga tizimlikka kirguzdi. Amerika vaznining 26 martdagi xabarda Amerika Federatsiya aloqa komandoning boshlig'i Brendon Karding bildirishcha buni aytishcha mazkur Xitoy shirkatlarni jazo tizimlikkiga kirguzish xitoy va rossiya qo'llagan haari amerika manfaatiga ziyon yetkazadigan josusliq faoliyatlarining tahdididan saqlanish uchun qodinishga foydali degan iborani ishlatgan bo'ldi hammimizga e, ma'lum bo'lgandek o'tgan yili o'xshash shu Amerika federatsiya aloqa hukumatida e, 2019 yil ma'qullangan qonunga asosan

jiddiy shaklda jazolab berilyoigan tunjiqatim bu kaspirskay shirkti e, virusxoriyasi болған ma'lum bo'lgan bu shirkatmi qo'shilgan bo'ldi xo'sh ikkinchi bir mui harimizga o'tsak bu xitoy sharqi turkistonda ayollarni huquqii kafolatlik qilganliqini davo qildi haqiqatdan kulkilik yana haqiqatdan echinishliq bir masala desak bo'ldi dünya, қыз ayollarni huquqini әң iyg'ir dafsanda qilayotgan bugun sanoqsiz darajadaki dalil isbotlar kunda oshkor ilayotgan va bu xitoyni vakshiyligini bevosita yashab dunyoga guvohlik berib e'lon qilgan mayli xalqimiz ichidan bo'lsin yoki boshqa болсын bo'lsin va boshqalardan bo'lsin nurg'un dalil isbot turibmi bugun numus bu kafolatli qilganligini bildirgan di xitoy tashviqot organi shino agentligini xabrida bildirildi bu xabar bedeta kishilik huquq kengashi qirq to'qqizinchi navbatlik yig'inni atalmish shinjongdagi ayollarni huquq manfaatiga kafolatlik qilishdigi muvaffiqiyatlar nomlab qo'shimcha yig'ini yigirma to'rtinchi mart xitoynig shianda echildi bu yig'in ə, bu yerda xitoy biz ilgarki haftalardik xabarimizda xitoy bugun jinoyatini yushirib uanmay atalmish setioon tadqiqotchi mutaxassis u bu deganni st maxsus guvolik berish uchun o'rinlashturib o'zini oqlash uchun xalqaroda chiroyli ko'rsatish uchun kirishyotidi xitoy shuni jumlasini ham bu yig'indimi bi turkum yaon mutaxassislarni shu atalmish dokulatlar orqali sharq turkistonda ijro qilayotgan buncha bola jinoyatlar e, ayollarga aloqador bo'lgan majburiy tug'mas qilish bo'lsin jazo lager turumlarga turkumlab qamilish bo'lsin xo'rlash oillarni butunlay parchalab farzandlarinin ayirib arilardan ayirib degandek bu ishlaayotgan bo'lgan qilinayotgan bu jinoyatlarni hammasini inkor qilib xalqaroni aldashga uringan bo'ldi yig'ingan xitoydan bir qism e, ma ayal toğrusu da bu e, bir genç Şinjan Üniversitesi'nden atanmış e, muavin müdiri İsmail. Bu mu müşahede güvallık verip bu şey yığanda ne mi Her millet ayallarının ...türlük, kanunluk, hukuk menfaatı ünümlü koğdaldı. Şinjan'daki kişilik hukuk işleri tuluk, terakki kıldı da bilgilerin bu yığanda. Öyle bakaydı ki bu şu Zülhayat diyen bu şu ilgili burun isə nə qədər içə 5-6 ildən eşib getdi onunqa. Hətta onun da məcburək olması kerak müstəqillikdə. Bu Türkiyə ziyarət edən kişinin Türkiyə təsiratını vətənda məşhur atılmışın yəni televiziyasında ziyarət edib söraydığı andan belə bir söhbət proqramısı ötküzüldü. Bu yerdəki ayəllərin hüququ və bu nəsədən dilə vaxtda baylı dindarların mədiyəliyi çiyirlərlər olsun. Çiyirəm hamımız bir-birisə hörmət qıldığınlıqını deyən də şu vaxtdan. bug tamoman o'zgargan holatda xitoyni besimi sababli albatta hammasiga nurg'uldiri qonchili aldiri yuriidi rozi bo'lmasimi butunlay bizni millatni ichida shunaq kishilarni chiqirib bu xitoy eib berayotgan ishlayotgan bu jinoyatlarni oqlash uchun ya'ni oldiga huqum mshundaq qo'irchoqlarni chiqirish kerak kamda lekin bu hech bir zamon ta'sir bo'ldi deb qaramaymiz chunki sinab boqdi ammo natija olmasimi xitoy yana to'xtamay har xil yolg'on saknilarni yolg'on tashviqotlarni o'g'irlashtirish orqali bu jinoyatini yushirish uchun butunlay tirishib o'tidi shundaq qilib bu yig'inda shinjong moliya iqtisod universiteti madaniyat va taratqii institutinin lektori dano bovurjon qatorliq bumi qatnashib buyerda ayollarga butunlay arkinlik berilayotganligini Hey, atılmış mı şu Şinyan'daki azalık millet ayarlarına mağarıbını kubul kılış hukuk menfaati kapalı ki iyi bul diye de çalı vakıkan hem de. Demek ki kadirli görmelerimiz e, cinayetle tohtumu kalıdık hem de bizde malum enik. Hatta bu şu Tanrı Tağ torunu ki Hıhtay'ın ateşvikatı e, toru boğan. Muşu, bu şu bu 15. fevralda ilan kılgan yani cinayetle hiçbir zaman Ayallah, balla üstüge edip yerli toxtab qamag'allikqa o'zining axborotidan berilgan xabar sharq turkistonda odam kuchi boyligi va ijtimoiy kafolat xizmati yig'ini echib mushi yig'inda yani, 2022 mushi ikki ming yigirma ikkinchi yilishu yili atalmish bahonasi bilan sharq Turkistondagi 2 million 750 ming kishini boshqa yurtlarga o'rinlashtirish planini o'ttirib qo'ygan edi biz o'z vaqtida bu xabarni bergan edik. jinoyat to'xtimdi besim to'xtimi ammo xitoy o'zini bu shaklda E, cinayetlerini yuşuruş için tırışı var. Hoş, yeni bir muşim haberimiz gelsek. Maşinuri İslam dinini hıdaylaştırış siyasetini kayıt kayıta tekitlemekte. Bu e, merkezden teyirlenen bu yeni cellat, ne müdessek buldu, halkımız kayıtsız tildi, işbarlaştığını halde şu şekilde işbarlaştığı haklı kalbette bu kendim bu hiçbir şekilde e, burun kadın mı aşırı burun kıdık bu siyasetinin toktumasın devam kıldı Allah'ın her bir söz hareketleri ziyaretleri bunu ispatlaf tutmaktaydı. Bu şu e, maşonu ki bu hayat e, ta, bu haber tanıtı doğru bir ilde ki atalmış Uygur Parti Komutan Sekreteri maşonu Korçak Emeldar Zümret Ubul ve Abdurrakip Tümür Niyaz diyen bu mahluk bütün bu millətniki yuxarı silsək hər hansı azlıqın meydodu bütün arxıl sahədə də arxılsak nədirə Xitay işləyətqan Xitay ən vəkşi cinayətlərini bütün dünyada ə, dünyanın göz altında heç qandaq eyiqmasın eymanmasın işləp bulub və bunu qımmidim deyib duruyatqan məşündaq bir rezil Xitayninki hər bir səhnədə məş Xitaynın cinayətini yoxşuruş üçün bir nim buluvatı Bunu kayısı şekilde hakikaten ikran aldı da başka şekilde iğızımızın e, hiç, elbette uygun bulmaydı iken. Ama hakikaten her bir e, milletimizin ki her bir kişi bunun bayanatlarını, bunun sözlerini elka, normalde bir mecburlanan kişi mi? Elka, çıraydın, söz hareketlerden bir çıkıp kaldı şu. Ama bunun bütün yılladın bir yan kılıbatkan her bir bayanatı sözleri Hıhtay'a, Hıhtay tarafı tutturup, Hıhtay'dan kılıp atan bütün cinayetlerine aklaş, aklaş durup sözleşleri, yürük çıkıp onun tili, işbadesi, yüz işbadesi, hemen sıfatla durduğu kadarıyla Bu cinayetle ben başında e, işler Muş'u ıı, ziyaret ettim. Mahşonri ziyaret devamında Şinjanda İslam dinini cungoçlaştırış yönündeşi de çantırıp dinini sağlam terakki kıldırışına ilgörü sürüp Şinjanda İslam dinini sosyalizm cemiyeti tekhimi uygulaştırışka yitekleş gerek de bilgilerle. Sen kim İslam kim yani? Sen kayısı hukuk bilen İslam'ı tıhtaylaştırış. Sınavı kulağından gördü. Nini zalimler, nini diktatörler, nini jahongirlar e, dunyodan bu islomnin nurini o'chirish uchun tirishib bu dunyodan ketdi tarixning ahlatxonasiha tashlif etildi oldi buun Sen kim islom kim o'ylab qaqaydi dushman mana shundaq butun chirpinishlar e, bilan islomning nurini musulmonlarni o'zinin haqiqitidan bu dindin haqiqitidin yiroqlashtirish insondek yashashdan yiroqlashtirish uchun bütün küçü bilen tırışıdı. Ama Allah özünün nurunu muhakkak halette çokum ki tamamlaydı. Hoş. Yani bir uyum haberimiz gelsek bu hafta ki Rusya Ukrayna uruşunu belgilendiğin nişanı yetküşe devamlaştırdık Allah'a ne bildirdi. Rusya Devlet Müdafiye Ministeri Sergi Şoygu ee, Rusya'nın Ukrayna'daki her bir hareketini belgilendiğin ahirki bizden nişanımızla davomlashtiribmiz degan ibodni iş ishlatdi albatta hammamizga ma'lum butun dunyo e, axborotida hali ham bir oydan oshgan bo'lsin birinchi kuntarti hech bir o'zgarish e, bo'lgan ish yo'q ukraina xalqi kundan kunga e, uyada nurg'un e, talabatga uchrayotidi har xil diplomatik jazolar e, berilayotgan russiyaga e, bu t kuchlik albatta russiyani jiddiy shaklda ojizlashishga e, sabab bo'ldi ammo lekin kaynigi yong'on bir ish t ko'mioturkiyadami bu ikki davlat o'tirisidagi diplomatik urush o'qitish masalasida suhbatlar bo'lib bo'lyotdi tai natija chiqqani yo'q shogu ministrlikning e, bayonotida yuqori darajalik qo'mondonlar bilan ko'rishib davlat mudofaya ministrligini ukrainadagi urush haqida uchur badamni ko'rishgan ekan rossiya armiyasi ukrainadagi bir harbiy harakatni birinchi bosqichni umuman tamomlaganligini bildirdi shunaq qilib rossiya armiyasi ukrainada navbatda butun ukraina havo kuchini butunlay yo'q qilganligini navbatda ukrainanig hech bir shaklda havo kuchi yo'qligini butunlay vayron qilganligini ya'ni ukrainani havo sistemasini bugunga qadar ukrainaning bir yuz ellik ishki bir yuz yigirma uchi tik kuchlarini yetmish yettisi ve 180 hava müdafiye başkurulduğun bombasının 150 ikisini yok atkallıkını bildirdi. Sergey Shoigu yine Rusya armisinin Ukrayna'daki bekitliğe nişanı yetmek her bir hareketini toktatmaydı kallıkını, Rusya'nın Şimali Atlantik Ehdi Teşkilatı rehberlerinin Ukrayna'nın ayruplan ve hava müdafiye sistemisi yötkeş doğrusundaki bayallarına... estağidillik bilen köstüvat kallıkını, eğer de yardım kıran takdirde, e yordam qilish planlari amalga oshib qolsa shimoliy atlantik tashkilotiniki muviq u javob bildirdi bu xabardan keyindilam ukrainami rossiyani o'n yetti midan ko'proq askarini ujuq turganligini bugungacha bu bayonotnii ukraina armiya qo'mondonlik shtabi rossiya armiyasiniki yigirma to'rtinchi fevraldan boshlab birinchi aprel to'rtinhi birinchi kunigacha tortgan talafatlarga munosabat bayonot e'lon qilib rossiya armiyasinin o'n yetti ming yetti yuz askari o'ltirildi degan narsani bildirgan bo'ldi bundan bashqar rossiya armiysinin bir yuz qirq uch aa bir yuz o'ttiz bir tik uchari olti yuz yigirma besh tankisi bir ming yetti yuz ellik bir dona bronovik uch yuz o'n olti zambirak to'qson olti raketaatsh sistemasi ellik to'rt havo qo'inish sistemasi bir ming ikki yuz yigirma harbiy avtomobil yetti yinik tipdagi paroхod 76 yıkılığı avtomobil ve 85 uçukçısız hava aparatının ki paçaklap taşlanan kanı bildirdi. Demek ki uruş naiti ciddi şekilde devam kılvatıdı. Bunun neticesini aldığımız günlerde yani tefsili haleti görmüz. Hoş. Amerika okay. Kenaş Palatası Hıhtay'a karşı <laughs> muhim kanunlahi ise makul dedi. Elbette bu türdeki haberlerimi arka arkadın kilovatudum. Hıhtay ...Hıtay'ı acizleştirmiş. Hıtay'ı bulu atkan bir taraftan uçuna bulu atıyordu. İnşallah bunun tihimi güçlük alette... ...bu cinayetinin e, ...arkığı çekindirilişi için... haddinin bildirilişi için... bunda e, cezaların... ...köpleyip gidişine elbette ümit kılımız. Amerika avazına haberi bu. Amerika İki Anış ...28. Mart'ta... E, ...68 avazdan ...kollişi, 28 avazdan ...karıştırışı bilen Amerika Rikabet Kanunu'nda... ...makulluğuna bulup... xitoyga qarshi riqobatga munosibatlik asosli qonunlarni ma'qullash bosqichiga bir qadam yaqinlashgan bo'ldi buning bilan e, mazkur qaror bu yil 2 oyda amerika Avam palatasi ikki yuz yigirmais ovoznan qo'llashi ii yuz ovozdan qarshi yurishi bilan bu qonun loyihasini ma'qullagan edim ammo bu qitim ma'qullangan qonun loyihasining mazmuni oldinqisi qaraganda teximu ko'rinarlik yani parili va buning ichida dushanba kuni aqsary duyshanba e'lon qilgan bayonotda qonun chiqarish masalasining ilgirilishini qarshi aldi'aldiqni isbotlab prezident uzundan buyon tashabbus qilib kelayotgan davlat ichidaki ishlab chiqarish ya'ni bu riqobat shu amerika riqobat qonuni hammamizga ma'lum xitoy butun shu soxta mollari yoki ya o'qitib yasalgan mollar bilan amerikadii nurg'un yarlik uydii shirkatlarni vayron qilish butun davlatlar nagi xitoy kirgan bo'lsa shuna qildimizimiz shu davlatniki yarlik shirkatlarni nurg'uir vayron bo'ldi qisqa muddatda Ee, bu e, kopiyalabla saxtisini yasab shu yerni bozirini o'ldirib paxal qilayotgan ekin u shu sababdan bu bayonotdadediki prezident uzun dun bilan tashabbus qilib kelayotgan davlat ichidaki ishlab chiqarishni xitoyga tayanmasdan davlat ichidak ishlab chiqarishni ilgari surish davlat ichidagi yingliq yoratqichlarni qo'llash ularni ijodiy fikrlarini tajribaxanidan amaliy ishlab chiqarish zavodlarga yetkazishga yordam berish shun yerim o'tkazgich kasbiga o'xshash ta'minlash zanjiridaki to'solg'ularni hal qilish qatorli turli mabiis maa ikki partiyani qo'llashiga erishdi deb bu so'zni qianbo'ldi albatta bu qonun 100 milliard dollarga munosablik qonun loyisi bo'lib amerikanin taminlash zanjiri tadqiqot taraqqiyot masalasi amerikadagi yerim o'tkazgich ishlab chiqarish uchun Buluvat kan dünyada mı şu yerim öt kuzgucu mesle nersinden ki bunun ki kısıtlı nurgun nersinden bahsi Yerim bu çip bulmadan hiçbir e, mahsulat yok nurgun müşün e, ben teknik olarak mahsulatla e, Şunun için Amerika'da 52 milyar dolar meblağ silen gam bunun Bu Müşün bütünlay, tayin işine yok değil bizde.

oqin ko'rsatishga chaklash va bir xioy siyositi e'tirof qilanlekin mammizga ma'lum bu chiqolmayoganham hozircha buni chi qilish kerak degan gap kishilik huquq va demokratiya masalasini hal qilishha munosiatlik eakan bu qonun ichida na bu mazkur qonun loyiasi rasmiy qonunga aylinishi uchun avon palatasini ma'qullanishi ikkinchi qadamda jo bayden tarafidan imzolanishi kutilmaykan xo'sh yana bir muhim xabarimizga kelsak amerika bilan xitoy rossiyani jazolash masalasida suhbatlashdi mavzuli aarmiz hammamizga ma'lum biz ta shu yigirma to'rtinchi fevralda shu rossiya ukrainaga kirgandan buyon urush boshlangandan buyon rossiyaga yurgizilyotgan urg'un jazla xitay davomli chekinib turyatidi g'arb bilan unin yurgizilyotgan jazolarga qizg'inlik bilan qo'shilmayyodi chekinib e, bu jazoni itrof qilmaslik uchun harakat qilayotgadi e, bu xabarda di ko'rishganlik amerika hukumati washingtonda turishdi xitoy vakili bilan suhbatlashib rossiyaga qaratgan jazoni doirisini xitoyga tonish turganbu koh biz mandah mandah jazoni qilyapmiz haddini bil degan shaklda xitoy shirkatlarinan bu uchrashuvdan keyin urg'un butunlay hammasini tonish turdi bi xitoy shirkatlari mushkul ahvolga tushib qolgan edi bu nimadan keyin chunki doirisini hammasini tavsiyla tushandirdi bir shaklda xabarni teksttidimi bor Bir shaklda biz dardxitoyga degan bor amerika avazni xabarida amerika amaldorlari yaqinda xitoyning vashington bosh alchixonasi vakillari bilan rossiyaga iqtisodiy jazo yurgizish to'g'risida suhbatlashganligini xitoynin amerikani rossiyaga qarshi ijro qilyotgan jazo doirasini tushandirganligini biz klib biz ma jazo beryapmiz ma tushanganman deb ko'rishgan gap buning ichida agar amerika i rossiyaga eksport qilinish umumiy qiymati 25 besh prosentdan ko'p bo'lib ketganda rossiyani jazolashga qarshi turishdan saqlanish uchun xitoy oldi bilan vashingtondan ijozatnoma ilishi kerak degan narsa bor ya'ni amerikaning ishlab chiqargan mahsulotlari xitoyni qola nurg'in bo'ldida rossiyaga chiqarmoqchi bo'lsang çı sotmoqchi bo'lsang bu shaklda 25 besh protsentdan oshib ketganda Yəni Rusiyaya ixport qılış ümumi qəmməti 25%-dən çox olub getəndə bizdən soraysalardı belə deyilən nəsə qoyğan. Şunu da ki, Amerika Səudiyə Nazirliyinin ixportu başqılıq işlərinə məsul müavin ministri Mattev Borman cüməbəkündəki telefon yığınında Xitay şirkət özlərinin Xitay şirkətlərinə münasibətli kimidə Xitayğı kəspfi cəhətdən düşüncə bərgərliyinə bildirdirgan. Bu işin beşi axırı bu deyiləndə u yana chet alda ishlangan amerika mahsulotlariga taba bo'lmagan amerikaning yumshoq detali yoki texniksini asos qilgan mahsulotlarnin jazoga uchraydiganligini bildirgan bizni rossiya yurgizgan jazolarimizni ichiga kirdi bu deb bildirilishicha ukraina urushi portlagandan buyon g'arb davlatlar rossiyaga qarata iyg'ir iqtisodiy jazo yurgizyattidi hozirgacha buni h rossiya markaziy bankisidi tashqi perеvod mulkini totish eigilik huquq qariz savdosiga chaklim qu'yish qar e, tizimihamma e, xabarlarni tavsiyalab beryapmiz e, sifi sistemasini chiqirib o'tish qatorli nurg'un rossiyaga kuniga milliardlab e, dollar ziyon bo'layo e, xitoy rossiyaning ang chong sovdo hamrohi bo'lish supti bilan rossiyaga qaratilgan jazoning unumlik ijro qilinishida işte, i muhimoai bu uchhi berildi chunki e, rossiyaga berilayotgan bu jazoniki yeniklitilishi uchun xitoy muhim rol o'ynab mumkin bu yerda deb buni asirgan bayden hukumati xitoyni jiddiy nachiqadan ogohlantirib rossiyaga qaratilgan jazoni savdo sodftida foydalanmaslika xitoyningki rossiyani eksport kontrol o'tishiga yordam bermasliki va cheklangan pul muomili bir taraf qilmaslik uchun qizil siziq sizgan dedi xo'sh yana bir muhim xabarimiz amirika sharqiy yevropaga askar va urush arla yo'lidi mushu rossiya va ukraina urush sabablik e, natodan bo'lsin e, biz bevosita askar avyatib biz ukrainaga yordam qilamiz ammo askar avyatmaymiz degan gaplar iqib chiqqan xabarlar e, lekin bu balkim boshlanishi bo'lishi mumkin hamdeb buda amrika sharqiy yevropaga to'rt yuzga yaqin askar va o'ndan ortiq urush aruplarni avyoganligini bildirdi davlat mudofiya ministrligi bayonotchisi kerbi e, gündelik muhbirlerin kütüveli şeyden sözde. Norveçte manevra katnış vakti askerin terk ettiği Deniz diniz armiyesi hava kontrol kısmını Litvanya'ya ge, yöntki geldiği ne etkan. Kerbi hazır 200 askerden Litvanya'da iş bildirdi ve Güney Karolina'da ki Bamford Deniz diniz armiyesi kitabı ondana FA 18 dereceden taşkarı. Hornet ayıruplanı bilen bir netçe C-130 e, tıplık ayıruplanı mı? sharq yevropaa yo'llianligini so'zlab bolib rossiyani ukrainani poytaxti kiyev atrofidagi qismlarni qisqartish to'g'risidagi bayonotiii ehtiyot bilan muomil qilayotganligini chunki u chekinish emasligini buyoda ko'z bo'yamchilik qilgandek ish qilyotgandi kiyev atrofidagi kichik bir atradni chekindirib qo'yib lam lekin buni boshqa yoqqa hatto shu ukrainani qo'rshayotgan atrafdiki Ә, bir bann yani bir bazaa degandek ә, bu bir kuch бір faqati haqiqiy chekinish emas biz rossiyani ukrainani boshqa joylarga texm uchun hujum qildi tayyorlik qilishimiz kerak kiyevga bo'lgan takdid tugugun yo'q degan bayonotni bayan bo'ldi xo'sh yana bir muhim xabarimiz amerika xitoy amaldorlarga viza chaklimasi ijro qildi bu hafda

boyoki qatnashishgan has qo'shgan butun xitoy amaldorlarniki tizimlikini kengaytirib hammasiga viza berishni cheklash jazosi berai bayon qilgand amdi bu ijro qilinishni boshlagandan keyin xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi van vin 31. o'ttiz birinchi mart buna qattiq norozilik bildirib amerikanin xitoy amaldorlariga viza cheklamasi qo'yishiga qat'iy qarishi turdi harqatimiz anglab qulqimiz Iı, bu buni bu so'zlardan zerkib ketgan bir so'zlaru bde xitoyga munosabati kishilik huquq masalasida amerikani yolg'on so'zleganligini yolg'on so'zni o'ydirib chiqqanligini sand o'ta yolg'onchi xitoy xitoyga qarshi jazo yurgizishni mana yolg'on so'zni o'ydirib chiqib bizga bundoq jazo qilyotidi xitoy tarafni bizi bu yerda bo'sh turmaymiz xitoyni mantaatiga ziyon sаlgan amerika amaldalarga viza chaklimai quydianligini bildirib jar salgan. solgan qulondan kelganini qilde deda albatta xo'sh e, yana bir muhim xabarimizga kelsak buediki saudiya arabiston ikki uyg'ur haqida xabar yetkazgan kishini tutqun qildi qadrli ko'rmalarmiz haqiqatdan ko'nglimiz yerim qilgan masalalarni biialbatta bunashrimizniki mayli bu hamduulloh vali damolla bilan nurmuhammad

texə e, bir güclük e, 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 bir nəticə oturğə çıxmaqlıq. Rəbbimdən bunların işlərini asan qılışını diləyirik əlbəttə. Bu qıtymğa xəbər Texanbek onların bir xəbər aldıqıb qaldığını Türkiyədəki qızı Sumaya Aytürk iqtisadi fəaliyyətçilərdən elan qıxan boldur. Hətta bulağa Saudi dairələri bu işgəlinin xəbərini bu İstanbuldakı

idegan xabarlarimizga qaraganda dadam hamdulla valiy bilan nurmuhammad ro'za akini va bizga xabar yetkazyotgan qiyrindishimizni tutqun qilib hammasni chigrodan qog'lab chiqarish markaziga olib borib qo'ygan niaa ularnin hammasi bir yarda ekan dadam bilan nurmuhammad ro'za akini xitoyga qayturilishi birdamchilik ish bo'lib qoldi e, na biz qo'rqinchli e, xatar ichida qolib qoldik shunga turkiya va xalqaroi inson huquqlar tashkilotlari ijtimoiy tashkilotlar va xalqarolik tashkilotlarni bu uyg'urlarni o'lim maydoniga eshittirilishiga qarab turmasligini yani, umid qilamiz degandek e, bir chaqiriqda chaqiriq çakırıq qilgan bo'ldi albatta bu chaqiriq qilingandan keyin ham chaqiriq e, qilmasinmi zaatan bularniki tutilib ketgandan keyin mayli turkiyadagi tashkilotlar bo'lsin yoki boshqa xalqarodiki tashkilotlar bo'lsin butun e, kuchi bilan qo'lidan kelishicha harakat qilyottidi bularni qutqazish uchun har xil diplomatik besim bo'lishi mumkin bo'lgan har işə hər işni sinəpbə qoyduğunuz inşallah axırda nəticənin gözəl bir şəkildə axırlaşmasını ümid edirik. Xoş. Bəlkə bir üşəm xəbərimiz kəsək. Xitay Afğanistanın qolğu gətiriş uğrunu barğansırı gücə etməkdə. Qadirli görmələrimiz, yəni Afğanistan məlumuşu İslamabadtiki Wangyininki, İslamabadda bu şü İslamik təşkilat yığını qatnaşqandiki shuni taklif qilinishiniki rezilikni desak ham bo'ldi nim desaka bo'ldi biz kundalik xabarlarimiznix shu yig'indan keyin echilgan o'ttizinchi va o'ttiz birinchi mart kuni xitoynin taklif qilishi bilan atrofdiki shu afg'onistonga qo'shni davlatlar tashqi ishlar ministrlar yig'ini xitoyni ant shahrida xitoyning saib xaliqi bilanhi

e, bayanatını ilan kıran demdi. Bu yada birinci, ikinci, üçüncü tül kal demdi. Ben fakat birinci sülen, üçüncü, üçüncü e, kupa ayındım ben. Kağın tefsilatını torumuzun körü asanlığı buldu. Birincisi Afganistan'da müstakillik, ilgilik, ve zemin pütürlükige örmet kılışını takitlep. Yani bütün dünyada diplomatik sahada değil olgan e, ikkinchisi afg'oniston islom amirligi vaqtli hukumatni yarim yilding ko'praq vaqtini hozir so'rayotdi afg'onistonda e, bu tirikchanlikni moyillashtirishimiz kerak suhbatva kenin shor qilib milliy yorishi va ittifoqni ishqa oshirishga bir sig'dirish uchun bi humat bu yerda qurilishiga do'stonlik bilan yordam qilish kerak degani evet. ammo uchinchisi bizga aloqadar ai nuta afg'onistondagi t xitoy yani, davomli xitay yuo bizga aloqadar bo'lgan xitoy davomli ansirayotgan masalalani biri Meyli Pakistan bilen bu kadar de edip olsun. Rayyundaki bütün devletler bilen Şanghay Hemkarlık Teşkilatı'nın kuruluşu mu şu Yani etrafta her kandak mağın karşı bir iş çıkmışsın. Hem Müslüman kontrolü kumdu tutup duray. O, ulanı kariz kılıp, her kıl iktisadi cihetini özlemge bağlayıp durup, devletken Hıhtay'ın birden bir niyeti bu yani. Üçüncüsü de, terörlük güçlerinden atılmış Hıhtay'ın devletken deyken, ortak endişesini işbaatlaş. Biz maşı 8 devletten ağabeyiz, bu işbaatlaştık. Ondan Fransistan İslam Əmirliyinə, Daish və Şərq Türqustan İslam Əmirliyi qatarlıq hər cür təşkilatlar bilan əniq çəkçigira ayrılışqa, ularga qat'izər birlişka qa. və axırda onları yoxutışqa ündəş qoşun dövlətləri bilan terrorluq qarışdırışı və bixəterlik çəhətində həmkarlığı gücləyitish degan nöqtə axirki 8 türlük nümayəndə bayanatı bunusa təsdiqləndirdi.

o'ltirmagan burungi dakmanistonga bo uchq til umumiy shaklda hammamiz bir birimizmizga terrorlikka qarshi e, birlikda kuch qilishimiz kerak degandek shaklda o'ltirmay bevosita uch oshkora holatda sharq turkiston islom markitni yo'qitishing kerak deb buni uch qashqar qashkorlaydigan shaklda kelgan taliban hukumatidan de afg'oniston tabasidagi xitoyga qarshi qurolli kuchlarni jumladan sharq turkiston islom partiyasini darhol yo'qitishni ularni afg'oniston zaminidan foydalanib xitoyga qarshi harakat qilishini to'sishni ko'p ko'pqim talab qilgandeb burun ha hokimiyat kagandan burun hokimiyat kelgandan tartib hozirgacha har bir uchrish so'zlashishlarda buni talab qilib k xo'sh endi yana bir <coughs>

o'ttiz birinchi martdan boshlab uchinchi aprelgacha xitoyda davomlashgan xitoyni ziyorat qilish uchun kelgan hindonuziya filippin tailand va berma qatorliq sharq janubiy osiyo davlatlari tashqi ishlar ministrlarini ziyorati davom qilyai bugan hozir oxirgi kuniuchuna bu yig'inda bular bilan ko'rishgandei so'z buni naga boglaymiz xabarni oxirida ko'rimiz ya'ni yigirma ya'ni yigirma davlat dunyoni chong iqtisodiy gavdisi deb tarifan bu yigirma davlat guruhini hamma a'zosinin barobar ekanligini o'xshash salohiyatga ega ekanligini hech kimdan bu guruhni bo'lishga etdi yetmaydia nimishqa aytib qoldi buni Minister van hindonuziyalik mansabchishi retno marsudi bilan o'lkisiniki tunhi shaharda ko'rishganda

jigirma davlat guruhini makro iqtisodiy siyosati bi moslashishga ahamiyat berishi uni siyosatnin qu'roli qilmaslik kerakligini ta'kidlab barliq a'zolarini saloi o'xshash hech kimni jigirma davlat guruhini bo'lish huquqi yo'q buzir rossiyaga jiddiy orqa ar -arkı orqadan -ar bo'layotgan ishorat amerikaga berily nima ishqa desam qrimni rossiyaniki bu o'z vaqtida dsakkiz yani bu sakkiz davlat guruhidin sakkiz davlat guruhining ichida russiya ikki ming o'n to'rtinchi yili rossiya qirimni shhal qilgandan keyin qo'shib olgandan keyin bu davlatlarni ichidan ry rossiya chiqirib etildi uni keyindan boshlab yetti davlat guruhi deb ti boshlaldi d hozir bu yigirma davlatni ichidai rossiya e, bu qoshqa bu russiyaga jazo berilib malan bu jazoni orqi orqi kesilmay russiyani chirib so, deb buyada hammasinin salohiyati o'xshash hech kim bu shigirm davlat gorohini buzolmaydi degandek xuddi rossiyaniki shigirm davlat gorohini ichidan chiqirib etilishidan ansiraoand chunki raonda amerikaga qarshi amerikada jazo qarshi davomli bir shaklda ovoz chiqarib bir yoqda turdianligini g'aribga qarshi birlikda kurash qild'anligini bildirib kbir işaret belgellikini analiz bunu devam edemdi. Hoş. <laughs> Akırkı haberimiz geleli. Ayasofya camisi de 88 yıl dinki tunci teravih namazı okuldu. Allah'ın rahmeti bile hakikaten e, hemimiz gibi malum İstanbul'daki Ayasofya camisi yani bu İstanbul'un fethi kılınışının simbolü da hatırlandığı Fatih Sultan Muhammed Han

hamda sakson sakkiz yildan keyin bu yil e, tungi hatim tarovih namozi o'qilgan bo'ldi e, aysufiya jamisida o'qilgan tarovih namoziga turkiyя dioнат e, ishlari boshqармасыiның raisi професsor Doktor ali arbash imam bo'ldi Taravih namozdan keyin jamoat e, birlikda duo qildi va Ramazan eyni tabrik qildi albatta bu jamininki sakson sakkiz yildan keyin bundaq bir kuchli көп ko'p jamoat qatnashgan holatda har kuni namozlar ichiisi musulmonlarni albatta bud xalqni niati hayajanlantirdi ramazаn oxirigacha жigirma to'rt soat buminiki xaliqqa u bildirilgan qadrli ko'rrmalarmiz yani biz so'zimizni oxirida Allah Subhanahu ve Taala'dan müşünlük bir mübarek minutlarda Ramazan eyde turvatımız, Ramazan'ın beşidimiz. E, 88 yıldan gün bir cami. Akıllı en ağır kabrımızı şuna kıldık. Hıhtay bugün gün 10 on mescitler, işgal kılgandım ben, biz sahanın bile meyve mescidlerimizini, ibadet hanlarını, veyran kılgandık, alimlerimizi öldürgenlik. Hemimiz gibi bir bunlar sende. nashundoq bir jinoyatni ishlayotidi albatta bizmi sharq turkiston xalqimi shu xitoy tarafdan oyoq osti qilingan har xil yerlarga o'zgartirilgan taqib etilgan bu jomilirmizni pod fursatda echib xo'shalml bilan tinchlik bilan shu qalblarimizga haqiqiy xo'sholliq ko'zlarimizga xo'sholliq yoshlari kelgan shu minutlarnimi vatanimizni ko'rdik allohga ishonchimiz bo'lishi kerak oldiilan bir Allah'a iman etken bir müminde. Meyli bir gün köz aldığımızdaki bu zulüm hakikaten insanla bazı da bir çıkış yolu yok tek köz tuvatkan bilen Allah çokum nurunu bu zeminde yükseltirdi Allah'ı. Bu zeminde çokum parıltıdı Allah'ın ibaret. Bu iman, bu itikat bizde yüksek derecede sakınlığı kardeş gerek. Biz çukum şu camilerimizde biz açımız, biz mi şu yerde ezanlarımızı yağırtıp Bütün halkımız özünden erkenliği bilen. rahat beşini tik tutğan hadit yaşaydığan o minutları hər gün Allahğa qıraqamas deyib. Və bu günnə tezrək keltirib bilish üçün bu mübarək günlərdə dua qılış bilan axırlaşdırırıq. Allah ömür bərsə, ata normal küdülə xəbərimiz, həftə axırda yana əbtlik mühim xəbərlərimiz körüşkəcə aman buğaysılar. Salamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.